Voy, assalomu alaykum, yaxshi keldinglarmi? Xush kelibsizlar. Eshigimni taqillatmasdan ochib yubordim darvozasini. Kiringlar, kiringlar, kelinglar. E xola, tog'a, nima kirmayapsizlar uyimizga? 2 soat bo'ldi kelganimizga, hech kim eshik ochmadi, jiyan. Sovug'i yetib ketdik. Nimaga ochmay darvozani? Ochay. Kelinglar, kelinglar, mehmonxonaga kiringlar. Yangi mebel olgandik, birinchi bo'lib o'zinglar o'tirar ekansizlar. O, yangi mebelga o'tirar ekanmizda. Nimaga bu yerga o'tiribsizlar, xola, tog'a? Kelin shu yerga o'tiring, quyosh tushadi dedi. Bu yer zax ekan-ku, jiyan. Xotin. Koridorga kiringlar, ja bo'lmasa zax emas-ku. Xush kelibsizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Jiyan, o'rab biz ketamiz. Voy, qayerga ketasizlar? O'zim sizlarga ovqat qilib beraman. Qanaqa ovqat yeysizlar? Mantimi, shashlikmi, lavashmi, xonimmi? Bu akulani qo'ltig'ida steyk. Sakkiz oyog'ini yettinchi oyog'idan ko'zi sho'rva ichgim kelyapti. Manga ham qo'sh. Bo'ldi, hozir. Ozgina suv ber, qaqrab ketdik odam. Man ham ochman. Yaxshiyam non olib kelibman. Ovqat bor, tog'a, xola, ovqat bo'ldimi? Vohma qilmanglar, sumalak qilyapman. Hozir 24 soatda qaynab bo'ladi. Endi jiyan, biz qaytamiz. Voy, qayerga ketasizlar? Hozir qo'chqor so'yamiz, kechqurun mazza qilib ovqat qilamiz, yotib qolasizlar. Voy, jiyan, biram mehribonsan, kuyovga havasim kelyapti. Hech bo'lmasa kelinga aytdi, choy olib kelsin. Ovora bo'lmasinlar, biza turamiz. Omin qilamizmi, turamiz deyishdi-ku. Ha, o'zi nima shamol uchirdi? E, mana shu xolang ro'zg'origa бытовой texnikalar, холодильник, televizor, televizor kir mashina qidirib yuribmiz. Voy, man zo'r joyi bilaman. Qayerda? Xola, Texno City do'konlarida katta chegirma. Qanaqa chegirma? Urgutda yangi Texno City do'koni ochilish munosabati bilan "Salom urgutliklar" aksiyasi boshlandi. Mana shu ko'rib turgan mahsulotlaringlar: televizor, kir mashina, gaz plita. Mana сушилка, pichoq набор, gilam, qo'limdagi Honor telefon, jami 12 ta mahsulotni atiga 699 mingga xarid qilishingiz mumkin. 699 ming. Bundan tashqari mana bu shkaf bilan mana bu bir kishilik divan ham shuning ichiga. Olish uchun nima dokument, nima kerak? Pasport yoki pensiya guvohnomasi. Moshina texpasporti ham bo'ladi, военный bilet ham bo'ladi, talaba guvohnomasi ham bo'ladi. Zo'r ekan, olamiz, olamiz. Man o'zim olib beraman sizlarga. Jiyani bazarcha bo'ladi. Mani ham qarindoshlarga shunaqa mehribon bo'lgin. Qachon odam ajratdim man? Qachon ajratmading sen? Qabatin izlang yorni yuzidan.